Qoch, uchama, uchama, uchama. Hozir uchiraman men senlarni. Senlarga gilamni yuvdiganmidim? Mana suv olib keldim. Sirrini uchirding, kuchuk! Devlet, bo'lga o'xshamay uy! Uka, tur, gilam yuvaylik. Kosa bilan yuvinglar, zo'r ketadi. Mana, mana, mana. Qochinglar, suvni qochiraman. O'yin qilma bola, go'sht yeyman hozir. Oyog'im ko'pik bo'ladi. Ko'tarlaring. G'o'zapayani ustiga yoylaring. Qaytishda kattaxonim tuxumlarni yig'ishtirib kellaring. Bo'l, nechta ekan? Ikkita. Bitta. Ikkitami, bittami? Bir yarimta. Qaramaysan. Berdim-ku. Ana, endi pichoq chiqolmadida bu yerda. Ey, lamillamay yuray. To'g'ri yuribman-ku. Ha, chuqurroq, chuqurroq suqinglar, bo'lmasa chumchuqlar yeb ketadi. Tez, tez. Bitta ish bersa tualetga kirib oladi, endi bu chiqmaydi. Chiqolman-ku. Tezlash. Ana endi hech balo qo'nmaydi. Ona, biz UBS universitetiga topshirmoqchimiz. 300 ta grant bor ekan, viloyatga kelgan talabalar uchun yotoqxona ham bor ekan. Stipendiya ham berar ekan. Real tekin-ku, ona. Chet elda o'qib amaliyot oshirishi mumkin ekan, aya. Ana endi kallanglar ishlash boshlabdi. Mana nima uchun men sizlarni uraman? Mana, Ana bor ekan-ku. Rahmat, ertaga chiqarib beraman, jan. Ona, Qaramon tog'am ketman so'rab chiqdilar. Dadangga aytmasdan hech kimga hech narsa berma. Ibi. Berdingmi? Sen kuchuk befarosat! Yoshlik sani o'yla.